Qozog'iston, Qirg'iziston, Turkmaniston, Tojikiston, butun Markaziy Osiyo O'zbekiston milliy terma jamoasini jahon chempionatida qo'llab-quvvatlayapti. Ijtimoiy tarmoqlarda yuzlab, minglab videolarni ko'ryapmiz. Qo'shnilarimiz bizni yigitlarimizni qanaqa qo'llab-quvvatlayotganini, motivatsiya berayotganini. To'g'risi, bu fantastika. Shuning uchun men ham Amerikaga ketishdan oldin o'yladim, biz ularga qanaqa rahmat aytsak bo'ladi, umuman Markaziy Osiyoni birdamligini qanaqa ko'rsatsam bo'larkan deb o'ylab, bitta g'oya kelib qoldi. O'sha g'oyani dizaynini chizdim, tekstilga berdim va ajoyib bitta sharf yaraldi. Ko'rasiz. Tadam! Bu sharf maxsus yasatilgan va butun Markaziy Osiyo birdamligini ramzi sifatida aks etadi. Mana shunaqangi sharfdan butun chamadonim to'lgan. Hozir Toshkent xalqaro aeroportidaman, Amerikaga uchish arafasida va mana shu sharflarni hammasini Amerikaga borganda stadion atrofida tekinga tarqatmoqchiman. Bemalol qozoqlar, qirg'izlar, tojiklar, turkmanlar, kim bo'lsa ham, mana shuni tarqatamiz. O'yinda, agar tasavvur qilsangiz, stadionda butun Markaziy Osiyo xuddi mana shunaqangi sharf ko'tarib tursa, bu butun dunyoga ushbu mintaqani tinchligini, do'stligini, ahilligini, birdamligini ramzi bo'ladi va menimcha, hamma hayron qolsa kerak. Qozoq bovurlarimiz, qirg'iz qardoshlarimiz, birodari tojik, turkman og'alar, hammanglarga rahmat O'zbekistonni qo'llab quvvatlayotganinglar uchun, yigitlarimizni qo'llab quvvatlayotganinglar uchun. Markaziy Osiyo do'stligi abadiy bo'lsin. Alloh yigitlarimizni omadini bersin. Olg'a, olg'a, O'zbekiston, olg'a, Markaziy Osiyo!